Assalomu alaykum hurmatli yurtdoshlar. Biz hozir sizlar bilan Do'stlik tuman axborot kutubxona markaziga sayohat uyushtiramiz. Qani, ketdik. Kutubxonaga kirishingiz bilan sizni dastavval navbatchi xodim qarshi oladi va sizni kutubxonamizga taklif qilib, o'zining kerakli ma'lumotlarini berib o'tadi. Qani, ketdik. Do'stlik tuman axborot kutubxona markazida yangi omadli kitobxon loyihasi tashkil qilingan bo'lib, buning shartlari shundan iboratki, Omadli kitobxon loyihasiga qatnashish uchun dastavval Do'stlik tuman axborot kutubxona markaziga tashrif buyurasiz va tashrif chog'ida sizlarga xuddi shunday kartochkalar beriladi. Kartochkalarda ism, familiyangiz, telefon nomeringiz va manzilingizni yozib, Omadli kitobxon qutisiga tashlaysiz. Har oy yakunida mazkur qutcha ochiladi va ular orasidan ikkita omadli kitobxon tanlab olinadi. Omadli kitobxonlarga esa qimmatbaho sovg'alar beriladi. Siz ham ulardan biriga aylanishingiz mumkin. Aytgancha, siz ham omadli kitobxonlar qatorida bo'lishni istaysizmi? Unda Do'stlik tuman axborot kutubxona markaziga tashrif buyuring va o'z omadingizni sinab ko'ring. Axborot kutubxona markaziga tashrif buyurishingiz bilanoq mana bunday topishmoqlarga va boshqa qatorlarga ko'zingiz tushadi hamda axborot kutubxona markazidan foydalanish qoidalari bilan ham bevosita tanishib chiqasiz. Dastavval biz abonementlar va foydalanuvchilarga xizmat ko'rsatish bo'limiga tashrif buyuramiz. Ushbu javonimizni to'ldirib turgan kitoblar turkiy adabiyotlar bo'lib, kutubxonaga bulardan 460 tasi kelib o'rin olgan. Aytgancha, ilm-ma'rifat maskani bo'lgan kutubxonaga tashrif buyurishni unutmang.